Operator shunda. Ular sen bola setdi man hozir. Majburlab olib chiqdi meni. Ishda o'tirgan yerimman. Ha, yuring, yuring dedi. Aytmadim lekin. Mindim mashina, minganimdan mashinadan bilib qo'yibdi keyin. Ha, nera borayotirmiz desam, nima deding keyin? Pul tarqatamiz deydi. Bizlar buni bo'g'inlarni to'xtatdik. Ko'p qo'lda aytmadik, to'xtab qoldik. Nima gap bu deydi. Bizlar obuna bo'lgan bo'lsangiz, menga iymani homiylarimga 50 ming so'm pul olasiz. Bizlar esa boshladik, aktiv bo'lamiz, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Bizlar obuna bo'lganmisiz? Bizlar kanal obuna bo'lgan bo'lsangiz, pul yutib yutasiz. Instagram obuna bo'lgan bo'lsangiz, hozir pul yutuqlarni yutasiz aka. Yaxshi. Yo'q, ang shunda. Yo'q, bilmayman. Obuna bo'lib qo'yingda, obuna bo'lib qo'ysangiz, keyingi safar pul yutib yutasiz. Bizlar obuna bo'lgan bo'lsang, hozir pul yutib yutasan. Manga iymani homiylarim, obuna bo'lganmisan? Bo'lib qo'yish kerak, bo'lib qo'yish kerak, uka. Sen hozir bosding. Yo'q. Manga bo'lasan, и meni 5 tane homiyim bor, homiylarim bo'lib qo'ygan bo'lsangiz 50 ming so'm utasizlar. Bo'lgan ekansan. Afsuski, bo'lib qo'yganingda hozir utayding, ko'rding axir. Chachish kerak ekan. Давай. Biza Xonqa parkdamiz. Bizlar подписка bormisiz siz? Xorazm reklamalari, и meni homiylarim подписка bor bo'lsangiz pul utasiz. Manga подписка bormisiz? Manga и meni homiylarim. Agar bor bo'lsangiz hozir 50 ming so'm pul utasiz. Xorazm reklamalar. Bo'lganmisiz? Bo'lib qo'yish kerak. Yo'q, bosmagan ekansiz. Bosib qo'ying, homiylarim girib bosib qo'ying. Keyingi safar utasiz endi, xudo xohlasa. Endi bossangiz-ku. Подписка bosib qo'yish kerak. Hammasini bosib qo'ying. Bolalar yaxshimisizlar? Подписка bormisizlar? Xorazm reklamalari, men homiylarim. Bor bo'lsangiz 50 ming so'mdan beraman. Yaxshimisan aka, ish yaxshimi? Gel gel ber aka. Подписка bormisan mana? Xorazm reklamalar. Manga и men homiylarim bor bo'lsangiz 50 ming so'm beraman. Xorazm reklamalari. Ava. Bormi? Bo'lmagan ekan, afsuski. Bo'lib qo'yganingda hozir 50 ming so'm olaydim. Xorazm reklamalari, и meni homiylarim bosib qo'ygan bo'lsangiz 50 ming so'mdan beraman hozir. Xonqa Dali Mamet, Xonqa parkdaman. Bosganmisan uka? Bosib qo'ygan. Ava, Xorazm reklama, и meni homiylarim. Bosib qo'yganingda hozir 50 ming so'm beradim. Bosib qo'yish kerakda. Xorazm reklamalari, и meni homiylarim. Mana bosgan ekansan, endi homiylarga gir, homiy ekansan, tart 50 ming so'm shuni 5 tani tart. Haqqoniymi ekan? Necha kerak shunda? Подписка bosib qo'yish kerakmi ekan? Bosib qo'yish kerak, homiylar ham bosib qo'yish kerak. Sen ham bosganmisan? Qani? Hozir bosgan bo'lsang hisob olinmaydi lekin gir. Bosgan ekan. Hamma bosgan ekan. Men tart 50 ming so'm. Nega haqqoniymi ekan uka? Ava. Ish amallar nima deysa? Obuna bo'lib qo'yinglar, dizdan chiqadi, ko'rasiz. Salomat. Yaxshimisizlar? Xorazm reklamalari, и men homiylarim подписка bo'lgan bo'lsangiz hozir har qaysini 50 dan beraman. Bosganmisizlar? Girkan. Подписка bormi uka bizlar? Bo'lib qo'yish kerak-da. 1062 shopirlarni so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bizning Instagram profilini obuna bo'lgan bo'lsangiz hozir pul yutib yutasiz. Xorazm reklama, и men homiylarim. Bo'lganmisiz? Xorazm reklamada yozasiz. Menga подписка bo'lasiz. И meni keyin 5 tane homiyim bor, homiylarimga подписка bo'lasiz. Bo'lib qo'yganingizda 50 ming so'm o'tasiz, afsuski bo'lmagan ekan, брат. 1062 ishlaysizmi? Zo'rmi 1062? Bo'ldi. Hamma Xorazm reklamaga, и men homiyman. Bosgan bo'lsang hozir 50 ming so'm beraman. Size baskanmı, hamiye basmam mı? Ishlatish kerak ekan, shunda homiya bosish kerak ekan, ha? Ava. Agar bosganingda hozir homiylar 50 ming so'm utarding, ko'rdingmi? Ava. Bosib qo'y endi. Shofiridan so'raymiz hozir. Bo'lganmisizlar buni? Ishlar yaxshimi, armanglar? Подписка bo'lganmisizlar? Pul toshlaydi obunachilarimiz. Bugungi pul tarqatish marosimi o'z nihoyasiga yetdi, uka. Shunda ko'p odam obuna bo'lmagan ekan. Obuna bo'lib qo'yishni unutmang menga va meni homiylarimga. Xudo xohlasa shartlarni to'liq bajarib qo'ygan bo'lsangiz, ertaga yana davom etamiz. Ildizdan chiqqan pul yutib ketishingiz mumkin. Shuning uchun bu videoni ko'proq do'stlarga yuboring. Kommentariyada fikringizni qoldiring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Biz ertaga davom etamiz, xudo xohlasa.